Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlarga bu yil o'tkazilgan ixtirochilikka qadam tanlovida respublika bosqichiga chiqqan loyihamiz haqida ma'lumot bermoqchiman. Bu loyihamizning nomi o'rmonlashtiruvchi qurilma hisoblanadi. Bu loyihamiz bugungi kunda jiddiy xavf tug'dirayotgan chullanishga qarshi kurashishning yagona yechimlaridan biri hisoblanadi. Yer osti suvlari kamayib, daryolar qurib borayotgan bir paytda biz uchun yagona suv manbai bu havo hisoblanadi. Yer atmosferasi doimo harakatda bo'lganligi uchun undan suv ajratib olsak ham havo okeanlar ustidan o'tganda yana suv bug'iga to'yinadi va biz uchun suv tashib kelaveradi. Yer sirtining 75% suv bilan qoplangan. Ushbu qurilmamiz kondensatsiya hodisasi orqali havodan suv ajratib oluvchi gidropanel bilan jihozlangan. Bu qurilma ichida kondensatsiya jarayoni juda tez sodir bo'ladi. Bitta standart qurilma orqali namlik yuqori kunlari sutkasiga 7-10 litrgacha havodan suv ajratib olish mumkin. Ajralgan suv daraxt ildizlari orasiga joylashtirilgan namlik sensori orqali namlik kamayganda avtomatik ravishda ildizga yuboradi. Qurilmamiz o'zi uchun kerakli bo'lgan barcha energiyani to'liq quyosh va shamoldan oladi. Quyosh paneli va mini shamol generatori bilan jihozlangan. Ushbu qurilma oqova suv bilan ta'minlanmagan xonadonlarda televizor, telefon, gaz plitasi kabi xonadon uchun asosiy jihozlar qatoriga kirsa, tog', cho'l, lalimi joylarni ham o'rmon va go'zal bog'larga aylantirish imkonini beradi. Gidropanel hosil qilgan suvni insonlar ham iste'mol qilishi mumkin. Hurmatli kuzatuvchilar, endi qurilmamizni qismlari bilan tanishib o'tsak. Asosiy qism gidropanel hisoblanadi. Bu gidropanelda kondensatsiya jarayoni sodir bo'ladi. Bu kondensatsiya jarayonida gaz suyuqlikka aylanish hodisasi tushuniladi. Bu qurilmamiz mana bu yerda kirish qismi. Bu yerdan parrak yordamida havo ichkariga kiritiladi. Kiritilgandan keyin mana ikkita xonada silikagel joylashtirilgan. Bu silikagel namlik tortuvchi modda hisoblanadi. Ichiga havo kirib, ikkala xonaga aylanadi. Sirkulyatsiya yuzaga keladi. Sirkulyatsiyaga yuzaga kelayotganda aylanish davomida mana bu yerda tint bor, bu yerda issiqlik bor. Tint temperaturalar farqini yuzaga keltiradi. Va mana bu yerda havomizdagi suv bug'lari esa tomchiga aylanib suyuqlik hosil bo'ladi. Bu hosil bo'lgan suyuqligimiz mana bu yerda mana bu yerdan chiqib, mana filtr orqali bizning idishimizga tushadi. Idishimizda suv yig'ilib boradi. Ikkita xonada demak suv yig'iladigan xona, bu yerda esa havo kiradigan joy. Mana bu yerdan suv chiqib, bu ham idishga borib yig'iladi. Bu filtr. Biz hozir filtrimiz mana shunday ko'rinishda. Filtrdan o'tkazishimiz kerak. Chunki havoda zararli gazlar ham bo'lishi mumkin. Bu parragimiz esa havoni ichkariga haydash uchun foydalaniladi. Tintimiz issiqlik chiqarib beradi. Bu issiqlik natijasida hosil bo'lgan suvimiz yana ham bug'lanmasligi uchun biz namlikni ushlab turuvchi silika geldan foydalanyapmiz. Endi buni yig'ilgan suvimizni o'simliklarga qanday qo'yamiz? O'sha haqida ham gaplashib o'tsak. Hozir aytdik, mana bizning quyosh panelimiz mana shu o'rmonlashtiruvchi qurilmani ishga tushirish uchun, bemalol energiya bilan ta'minlash uchun mana shu o'lchamdagi quyosh paneli yetarli. Hurmatli kuzatuvchilar, mana bu namlik sensori deyiladi. Bu quruq bo'lsa, u suvni yuboradi. Agar nam bo'lsa, bo'ldi, suv yetarli deydi-da, bu yerda suv to'xtaydi. Hozir buni men o'simlikni ildizi tomon qo'yaman. Chunki ildizdagi namlikni o'lchash kerak bo'ladi. Agar ildizi quruq bo'lsa, bu suvni yuboradi. Agar ildizi ho'l bo'ladigan bo'lsa, suvni to'xtatadi. Mana hozir buni ildizi ho'l, gulimizning ildizi ho'l bo'lganligi uchun mana biz suvni yubormayapmiz. Mana men hozir buni olsam, mana namlik sensorini mana suvni o'zi chiqarib beradi. Men buni yana joyiga qo'yadigan bo'lsam, mana suvni to'xtatadi. Bu namlik sensori mana shunday ishlaydi. Bizning loyiha bilan bir sutikdagi 20 ga yaqin daraxtni sug'orsak bo'ladi. Mana namlik sensorini qo'ysak, ana o'chadi. Bizning qurilmamiz mana shunday hisoblanadi. Ikkita qismdan iborat. Birinchisi suvni yig'ish qurilmasi, ikkinchisi sug'orish qurilmalari. Hurmatli kuzatuvchilar, mana shu bizning loyihamiz hisoblanadi. Bu loyiha kelajak loyihasi deb e'tirof etildi.
chunki hozir O'zbekiston uchun eng muhim muammolardan biri bu cho'llanish va suvsizlik hisoblanyapti. Mana shu qurilmalarni agar biz har bir xonadonga yetkazadigan bo'lsak, biz cho'llanishga qarshi juda katta qadam tashlagan bo'lamiz. Bu qurilma har bir xonadonda bo'ladigan bo'lsa, u xonadonni bog'i bo'stonga aylantiradi.